joy namozi yangisidan oldik. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mani bu safargi video murojaatim benamozlarga bag'ishlanadi. Shunaqa insonlar borki, oramizda eng qimmat mashinani haydaydi, eng zo'r uylarda turadi, lekin 5 mahal namoz o'qimaydi. Tahorat qilish nimaligini bilmaydi. Mana shularga bir gap aytmoqchimanki, sizlar og'aynlaringiz bilan araqlarni, vinolarni, zo'rlarini, turlarini, nomlarini o'rganib yurgandan ko'ra, qizlaringizni rasmini Instagramga reklama qilgandan ko'ra, namoz o'qishni o'rganinglar birodarlar. Mana men bo'sh bo'lgan paytda mana Brand Gift degan do'konga kelib, har doim jon namozlar olib yaqinlarimga sovg'a qilaman. San'atkorlarni rasmlarini tagiga, videolarini tagiga bitta video murojaat qilsak, agar o'zimizning fikrimiz, shaxsiy fikrimiz nimadir balki yaxshi tomonga o'zgarar deb qo'ysak, tagiga mingtalab yomon gaplar yozingizlar-da, megabaytlaringiz ketdi, 400 000, 500 000, 1 millionga olgandirsizlar o'sha megabaytlaringizni to'lagansizlar bor-da. O'shani o'rniga qancha jon namozlar, qancha tasbihlar olib yaqinlaringizga sovg'a qilsangiz bo'ladi. Undan ko'ra jon namoz olganda 4-ta 5-ta bolalar bilan gaplashdim yaqinda. Kelib, mani ofislarimgacha kelib, menga aql o'rgatdi. Qarasam, kecha kunduz kayf qilib yuradi, kecha kunduz yonida qizlar bilan bilganini qilib yuradi. U namoz o'qish bilmaydi. Qo'lda Qur'on kitobi ushlab ko'rmagan. Undan ko'ra bitta Qur'on kitobi olganda 2-ta jon namoz olib borib, otang bilan namoz o'qigin. Otangning yoniga turib, onangga vaqt ajratgin. Ikki og'iz yaxshi gapingni gapirgin. Shu sandan qoladi. Qaysir san'atkor rasmidagi videosini tagiga yozgan bir iplos bitta gaping qolmaydi. U bilan san oxiratda ham o'zingni gunoh orttirasan, ham men benamozligimni hech qayerda javob bera olmaysan. Shuning uchun ba'zi bir mana shu ig'vogarlarga, g'ibatchilarga, bizning orqamizdan dushmanchilik qilib fitna uyushtirayotganlarga aytmoqchimanki, bo'sh vaqtlaringiz bo'lsa, mana shu do'konlarga kelib, yaxshilik yo'lida xayriya qilinglar. Mana Brand Gift degan do'kondan kelaman. Narxlar har doim arzon qilib berishadi menga. Sovg'a ham qilishgan 2-3 marta menga jon namozlar, kitoblar yaqinlarimga beraman. Balki shunaqa bitta iplos hayoti o'zgarar deyman. Ichish tashlardi jon namoz sovg'a qilsam, chakish tashlar, balki men bu zinoni yig'sirar balki bitta shu harakatimiz bilan deyman. Undan ko'ra mana shunaqa xayrli ishlarga vaqt ajratgin do'stim. San'atkorning orqasidan kovlaganing bilan oxiriga yetib olmaysan. Lekin qiyomatda 5 mahal namoz o'qimaganliging uchun javob berasan, shu esingdan chiqmasin. Yo onangga, otangga vaqt ajratmaganliging uchun, qattiq gapirganliging uchun, ularni norozi qilganliging uchun javob berasan. Shuning uchun birinchi navbatda mani video murojaatim benamozlarga. Shu birinchi navbatda farzandiga namoz o'qishni o'rgatmagan ota-onalarga, padarga ming la'nat bo'lsin. O'zbekistonda yashab turib, mana shu musulmon bo'lib turib, farzandiga namoz o'qishni o'rgatmadimi, undan boshqa hech narsa kutib bo'lmaydi, boshqa yaxshilik kutib bo'lmaydi. Farzandidan nimaga unaqa bo'lyapti, nimaga bunaqa bo'lyapti, nimaga o'g'lim bu ishni qilyapti, nimaga ko'chaga chiqib ketyapti, nimaga borib mana bunaqa ishlarni qilib yuribdi, chetlarga chiqib yomon ishlar qilib yuribdi degandan ko'ra, yoshligida namoz o'qishni o'rgatinglar, kitob beringlar qo'liga, yaxshi kitoblarni o'qitinglar va xayrli ishlar qilishni, yaqinlariga yordam berishni o'rgatinglar. Katta bo'lganda 20ga kirib, 30ga kirib, 40ga kirib, 50ga kirib, san'atkorlarni, ijodkorlarni kirib, kattalarni kirib, rasmlardagi videolarni tagiga bir qattiq iplos gaplarini yozadigan bir ig'vogar bo'lib katta bo'lmaydi shunda bolalaringiz. Biz video murojaatlar qilayotgan bo'lsak, biz o'zimiz fikrimizni aytamiz. Hamma bir xil fikrda bo'lish kerak degan emas. Balki bitta san'atkor o'zgarar, balki kimdir ichish tashlar, kimdir chakish tashlar, balki kimdir to'g'ri yo'lga tushib ota-onasi rozi qilar degan ma'noda biz video murojaat qilamiz. Shuning uchun namoz o'qishni o'rgatinglar, bolalaringizni qo'lga Qur'on beringlar, jon namoz beringlar va shunaqa narsalarni sovg'a qilishni o'rganinglar. Balki kimdir hayoti o'zgarib ketar. Agar puling yetmayotgan bo'lsa, jon namoz olishga, hatto puling yetmayotgan bo'lsa, menga telefon qilganda, men senga o'zim jon namoz olib beraman, o'zim kitob olib beraman, namoz o'qishni o'rgangin, ukam, singlim. Lekin san'atkorlarning orqasini kovlamagin. Gapim tugadi. Hurmat bilan Ahad Qayyum. Sog' bo'linglar. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Alloh rozi bo'lsin.